Joriy yilning fevral oyida prezident raisligida o'tkazilgan yo'l harakati xavfsizligi masalalariga bag'ishlangan video selektor yig'ilishida ko'plab masalalar qatori mas'ullarga 3 oy muddatda hududlarda zamonaviy avtomaktab va imtihon markazlarini tashkil etish topshirig'i ham berilgandi. Mazkur vazifa ijrosini ta'minlash maqsadida Termiz shahrida zamonaviy avtomaktab faoliyati yo'lga qo'yildi. Avtotransport vositalari haydovchilarini tayyorlash, qayta tayyorlash va ularning malakasini oshirish bugungi kunning eng dolzarb masalalaridan biridir. Shu bois ham hozirda avtomobil maktablari oldiga juda katta talab qo'yilmoqda. Termiz shahridagi avtomobil maktabi binosining ochilish marosimida so'zga chiqqanlar ushbu jihatlarni alohida e'tirof etishdi. Bino 3 qavatdan iborat bo'lib, unda 13 ta o'quv xonasi mavjud. Ahamiyatlisi, har bir xona eng zamonaviy jihozlar bilan ta'minlangan. Maktab bir kunda 650 nafar o'quvchini o'qitish imkoniyatiga ega. Haydovchilik sirlarini o'rganish maqsadida ta'lim olayotgan tinglovchilarga mahoratli haydovchi o'qituvchilar innovatsion texnologiyalar asosida ta'lim berishyapti. Hozirgi kunda asosan yo'l belgilariga, yo'l harakat qoidalariga amal qilish va yo'l harakat xavfsizligi haydovchining etikasi, estetikasi yo'llardagi. Hozirgi kunda bizda yo'llarimizda haydovchilar orasida bir-biriga nisbatan izzat, hurmat bo'lsa, albatta yo'llarimizdagi o'sha qoidabuzarliklar, yo'llardagi yo'l transport hodisalari keskin kamayadi. Va mana shu mavzular borasida ko'proq o'qitiramiz o'quvchilarimizga yo'llardagi o'sha sodir bo'lgan yo'l transport hodisalarining kelish sabablarini birgalikda tahlil qilamiz o'quvchilar bilan. Mazkur avtomobil maktabida nazariy bilimlar berish barobarida amaliyotga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Buning uchun esa o'quv markazida 10 ta yuk tashuvchi va yengil avtomobillar o'quvchilarga xizmat qiladi. Nazariy bilim bilan birga amaliyot ham belgilangan. Bunda shu avtomaktabimizga biriktirilgan toifasiga bog'liq o'sha B toifa bo'lsa yengil 3,5 tonnagacha bo'lgan transport vositalari, BC toifaga bo'lsa yuk transport vositalari 3,5 tonnadan ortiq bo'lgan transport vositalari hamda E va D toifalar bo'yicha avtobusda, tirkamali transport vositalarida amaliy mashg'ulotlar olib boriladi va qolaversa belgilangan marshrut yo'nalishi bo'yicha jihozlangan avtomashinalarda o'sha har bir o'quvchi ajratilgan vaqtda amaliy mashg'ulotni o'rgatuvchi o'qituvchilar bilan birga belgilangan tartibda o'tib kelishadi. Hozirda mazkur maktabda 20 ta yangi ish o'rni yaratilgan bo'lib, o'quv markazi to'liq ishga tushganidan so'ng yana 20 nafar o'qituvchi va xodimlar ish bilan ta'minlanadi.